Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, gilamlar 300 do'koni obunachilari. Xudo xolasa, toza tovar, toza yangiliklarimiz bor. Bir qator tanishtirib o'tamiz. Videoni boshlamasdan bir like bosib bersanglar. Ko'pchilik odam nasiya savdoni so'rab turibdi. Nasiya savdo haqida bir qator tanishtirib o'tamiz. Kelasiz, ko'rasiz, necha so'mga gilam olsanglar ham o'z narxini bo'lib turibsiz. Ham ko'p odam ko'ri pasportni o'zini bitami deganlar uchun yangilik. Xudo xolasa, bu yangiligimiz 5 kun amal. Birgina pasport bilan kelib do'konimizga nasiya savdoga gilam olib ketsanglar bo'ladi. Kelasizlar, necha so'mga gilam olsanglar ham o'z narxini bo'lib-bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Xudo xolasa, bu gilamlarimiz enina 3, uzunligini 6 metrlik gilam. Sifati zo'r, oq, hozirgi zamonaviy moda gilamlardan biri. Narxlari ham вообще zo'r, chiroyli chiqqan. 1 kvadrat metri bu gilamlarimizni 100 ming so'mdan. Ishi durushi, bir katta gilamimiz 1 million 800 ming so'm pul oladi. Sizlar do'konimizga kelasizlar-ku, shuni 12 oy davomida qarzini olsanglar oladi. Oylik to'lovini hisoblasak 150 ming so'mdan. 150 ni 12 ga ko'paytirsang, o'z narxi kelib chiqadi. Aytganlarimizdan ustuna ustama foiz degan yo'q. Necha so'mlik gilam bo'lsa, наличие olganlaringizdan kelib turib savdo etib ketaverasizlar qarzini, xudo xolasa. Ya ummi. Qizil цвет so'raganlar uchun qizilni zo'rlari, ajoyiblarini aytganmiz. Eng sifati zo'r gilamlarimiz faqat sizlar uchun. Qaranglar. Bunda oqi yo'qmi deganlar uchun oq цвет dagi gilamlarimizdan ham bor. Sifati zo'r. Bemalol yuvib siqib ishlataverasizlar. Do'konimizga kelib turib, bemalol bu gilamlarimizdan men aytganimizdek рассрочка o'z pulini bo'lib bera olsanglar bo'ladi. Sifatlari zo'r. Bu gilamlarimiz 3 metre, 4 metrlik gilam. Ishi turishi 2 million 400 ming so'm pul bo'ladi. Do'konimizga kelasizlar, oyina 200 ming so'mdan to'lab turib bu gilamlarimizdan bemalol xarid etib ketsanglar bo'ladi. Yana bo'sh qilavash 200 ming so'mdan. Любой xo'jalik, любой odam to'lab biladi manimcha, xudo xolasa. Qaranglar, bunda qalinroq, sifatliroq gilamlarimizdan ham bor. Bularni ko'rsanglar, gullar ham dip tiniq bo'ladi. Ham ina holimizni ya vorsi. Ko'p odam vor so'rab turibdi. Ina простой gilam emas. Yan boshida ko'zalar ham bor. Narxlari ham вообще zo'r, chiroyli. Durustlar ham вообще zo'r, chiroyli. Narxlari ham вообще arzon. 3 metre, 4 metrlik gilam, ishi durustli 3 million so'm pul bo'ladi. Arg'inga qaran vaqtimdan ham qalinroq, sifati zo'r gilamlarimiz. Buni ham kelasidan 12 oy nasiya savdo orqali olib ketaverasiz, xudo xolasa. Bunda dim oppoq bor. Bu azimiz ham 3 metre, 6 metrligi, sifati zo'ri, eng premium качество dagi gilamlarimizdan biri. Undan tashqari ishi metrajdan ko'rib turibsizlar-ku, bular bilan bir xil bo'ladi. Ko'p odam dalonni, zallarni olsan ham, pech joylari bormi, koridorlar bormi, bir xil bo'shab beramiz. Oylik to'lov 250 ming so'm. Feruza moviy цвет. Xudo xolasa, necha yildan buyon modadan qolmay turgan dalonlara odam yani ko'p girdi chiqdi, tavsiya qilamiz. Baholar ham zo'r. Enina 3, uzunligini 6 metrlik gilam 3 million 600 ming so'm. Oylik to'lovini kelsak 300 ming so'mdan to'lab turib bu gilamlarimizni ham xarid etsanglar bo'ladi. Yana ham dalonli holi ko'rsatamiz. Ko'pchilik odam qizil g'oli so'rab turibdi bizdan. Qizilni zo'rini, dahshatini olib keldik, xudo xolasa. Bu gilamlarimizda qarasanglar, hebellarida ipak aralash bo'ladi. Золотистый ipak. Yana qalinliklari, o'rslari. Ustida yurgan vaqtlaringdan ham yumshoqqina, bo'sh, вообще zo'r bo'lib yuradi. 2 million 400 ming so'm, 200 ming so'm oylik to'lov. 2 oy olsanglar ham 400 dan bemalol to'lab bersanglar bo'ladi. Bu ajimiz 3 metr, 4 metrlik, sifati zo'r gilam. G'olimizni qalinligi. Bemalol любой ni ko'rib, solishtirib kelaverasizlar. 2,5 3 santi chiqadi. Durushi 3 million so'm. Oylik to'lovini keladigan bo'lsak, 250 ming so'mdan bo'lib to'larsa olsanglar bo'ladi. Xudo xolasa, do'konimizga kelasizlar. Hammasini ha bo'lib to'lab bersanglar bo'ladi. Undan tashqari ko'rgan bir gilam, ikki gilam emas, vazlarimizdan ko'p. Ko'rib, o'zlaringizga yoqqanini xarid etib ketaverasizlar, xudo xolasa. 3 metre 5, 3 6, 3 7 eminli oppoq gilamlarimizdan ham bor. Pullar ham. Dim zo'r, нормальный emas. 1 million 800 ming so'm ishi durusi. Oylik to'lovini kelsak, 150 dan to'lab beraverasizlar. Bunda toza xo'jaliklar uchun bir zo'rg'a olayotganmiz. Qaranglar. Ya toza ko'chib borgan xo'jaliklar uchun sifati zo'r gilam. Bahosini ham zo'r arzon chiqadi buni. Undan tashqari, yo'q, hozir pulim yo'q deganlar uchun nasiya savdo ham beramiz. Ishi durusi где-то bir 600 ming so'm pul bo'ladi. Oylik to'lovi 50 ming so'mdan tushadi, xudo xolasa. Bunda ya moviy цвет laridan ham bor. Перезаказ moviy цвет idan ham bor. Xohlasangiz bu azni, masalan, ya dorish yaqinlari ham bor, ya metrlari. Metrazlarından desanglar, metrazlarından ham beraveramiz. Ishi durusi 600 ming so'm, mana ham bo'lib berara olsanglar bo'ladi, 50 ming so'mdan to'lab beraverasizlar. Bunda oppopaklar ham bor. Xohlasanglar, mendan dizaynlarni beramiz. Ish qilib variant ko'p. Ko'rib, tanlab, yaqqanini pulingiz bo'lmasa, bo'lib berara olsanglar ham bo'laveradi, xudo xolasa. Nima deymiz, shu bilan videomizni tamomlaymiz. Kima zo'r sifatli g'oli kerak bo'lsa, bemalol gilamlar 300 do'koniga kelaversa, manzillarimiz Chalishda bo'ladi. 5 barmoqni qatorida. Ekranda telefon nomerini yozib qoldiraman. Masalan, adres bo'yicha tushunmagan savollari zo'ladan bo'lsa, telefonlashsanglar bo'ladi, xudo xolasa. Turkman pejatni zo'rlaridan ham keyin obunachilar. Yana Turkman pejat gilamlarimiz, xudo xolasa, mana ham bemalol bilib berar olsanglar ham bo'laveradi. Yana variantim ko'p. Ko'rib, o'zlaringizga yaqqanini xarid etaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.